Assalomu alaykum azizlarim. Assalomu alaykum. Ovoz bormi? Video yaxshi ko'rinyaptimi? Munisa. Assalomu alaykum. Juda ham chiroyli ko'rinyapti. Ovozingiz zo'r. Ovoz zo'r. Malatsi, katta rahmat. Assalomu alaykum azizlarim. Bugun biz sizlar bilan yana bir o'quvchimiz, bizning maktabimiz g'oliblaridan biri o'z ustidan ishlab g'alaba qozonib hayotini o'zgartira olgan o'quvchimizning shaxsiy hikoyasi bilan tanishamiz. Bu o'quvchimiz bizda praktikumda, birinchi bo'lib praktikumda o'qigan, kelgan praktikumga, praktikumda o'qib, o'zining ong osti dasturlarini, barcha mashqlarni, hamma vazifalarni, hamma texnikalarni a'lo darajada bajarib, o'z ong osti dasturlarini o'zgartirib, katta pullarga ochilib, bizning 1,5 ming dollarlik kurslarimizgacha sotib olib, biz bilan hali ham rivojlanib bormoqda. Ya'ni aytmoqchimanki, o'z ustidan ishlab, g'alaba qozonib, o'zining hayotini o'zgartira olgan o'quvchimiz hozir sizlarga shaxsiy hikoyasini o'zi aytib beradi. Munisa, shu yerdami o'quvchimiz? Ha, shu yerda hozir yoqam. Umid apa, sizni eshitamiz. O'zingizni audioni yoqsangiz bo'ldi videoingiz bilan. Assalomu alaykum, ustoz. Assalomu alaykum, Aziza Umida. Yaxshimisiz? Sonla yaxshimi? Yaxshi, rahmat, ustoz. Xayrli kun. O'zingizni tanishtirasizmi, Umida? Men Umida Avazovna, Umida Xoliqova, yoshim 42 yoshda. Bugun mana shu yerda siz bilan jonli suhbatda o'zimning natijalarimni aytish bu meni yana bir pog'onaga ulg'ayganligimdan dalolat. Bu men uchun yana bir baxt. Men hozir mana shu bunga qadar bo'lgan natijalarimni mana shu insonlarga ham bo'lishgim keldi. Birinchi sizni uchratgan kunim ilk marta 2019 yili oktyabr oyi bo'lgan. Mening birinchi hayotim, turmushim yaxshi o'tmagan, ya'ni turmushim barbod bo'lgandan keyin ikkita farzand bilan 7 yil ijarada yashaganman. 7 yil ijarada yashab, o'sha ijara uy sotilayotganda men otamni uyiga yana qaytib kelganman. Bitta xonada yashab turganimda sizni tasodifan kanalingizga kirib qolganman. O'sha kanalingizda sizni bir marta so'zingizni, bir vebinarda so'zingizni eshitganimda shuna yig'lab yuborganman. Demak, shu ayol o'zgargan-ku, o'sha ayol ham bizga o'xshagan inson-ku. Demak, biz ham o'zgarsak bo'lar ekan. Siz orzu qilishni o'rganing, azizlar, orzu qilinglar deganingizda men darhol orzu qilishga tushganman. Va 2019 yil sizni xayriya sessiyalaringizda qatnashib, o'quvchilaringizdan sessiya olib, meni hayotimga 2,5 oy ichida, ya'ni ikkinchi hayot turmushga chiqish, bir farzand kerak bo'ladigan insonga turmushga chiqish kerak bo'ldi. Va turmushga chiqdim. O'zimdan umuman boshqa viloyatga. Hayot 7 yil ijarada yashaganimdan keyin meni ichimdagi qo'rquvlar avvalgidan 2 barobar ko'paya boshladi. Yana meni hayotim shunaqa bo'lsa-chi, yana men uysiz qolib ketsam-chi degan narsa bo'ldi-da, shunaqa narsa hayot kechirdim. Lekin shu orada nechta kurs o'qisam ham baribir nimadir menga yetmasdi, nimadir yetmasdi bu shaharda, begona, musofir yurt shaharda. Nima qilsam dedim. Keyin tasodifan sizni o'shangacha bo'lgan davrda mana shu ijarada men aslida doyalik kursini tugatganman. Ham tungi navbatchilikda, ham kunlik ishda ishlardim. Bu oyliklar baribir yetmasdi insonning ehtiyojlariga. Uy olishga ham yetmasdi. Chunki bizning ongimiz bugunga qadar rivojlangan emas edi. Mana hozir to'g'risi hayajonlanyapman o'sha kunni eslasam. Keyin sizni praktikum kursingizni e'lon qilganingizdan keyin
sizga o'qish juda ham orzu qilganman, lekin sizdagi nimalar bizni ehtiyojimizga nisbatan balandroq edi. Ya'ni o'sha bizda bormasdi bu pullar. Yo'q, bormasdi. Prof kurslaringizni o'qish men uchun shunaqa katta orzu edi. Lekin maqsad daftarimga yozib qo'ygandim, baribir o'qiyman. Man shu insonga baribir shogird tushaman deganman. Praktikum kelgandan keyin, men bu o'qishga kirganimdan keyin judayam o'zimni anglab yetdim. Ya'ni munosabatlarga kelganda men haqiqatdan tez-tez xafa bo'lib qolishim, atrof muhit munosabatlari va keyingi turmush o'rtog'imda ham sovuqqonligi, nega bunaqa ana o'sha yerda men yechdim. Uni qayta-qayta yechganda yig'lab yubordim. Bilasizmi, mana shu munosabatlar, mana shu karyera hammasi shunaqa o'zgardiki, tezlik bilan turmush o'rtog'im ham tezlik bilan nimasi muomalasi, vaziyatlari o'zgarib ketdi. Atrof muhit, uydagilarim, hamma jamiyat shunaqa tezlik bilan o'zgara boshladi va o'zimda kutilmagan natijalar boshlandi. Institutga o'qishga kirdim. Ikkinchi kurs bo'ldi mana bu yil. Undan keyin turmush o'rtog'im o'tgan yil mana shu praktikum o'qib tugatgandan keyin tasodifan chaqirib qoldi. Mana shu yerga kelib turasizmi dedi. Ha deb borib nima qilganimda bog'chadan chiqib, bog'chaga o'g'limni tashladim. Chiqib tursam bitta firmaga kirdik. Nima bo'layapti, nima qo'yapti desam, o'tiring. Mana shu uyni olsak nima deysiz dedi-da. Men bilasizmi, yig'lavordim. Bilmadim, siz nima desangiz shu dedim. Buni sizni nomingizga nomlab beraman. Sababi siz necha yil qiynalgansiz, baribir siz qo'rquvdasiz, ishonmayapsiz degan fikrlarni aytishdi-da. Shunaqa choy mana shu novostroykada uy olish, ya'ni Toshkent City'da uy olish meni orzuim edi. Nima bo'lgani ham City degan nomi bor. Bog'i Shamol City nima, Toshkent City nima. Uch xonali uy menga sovg'a qildilar. Sen hayotimga kirib kelganingdan baxtiyorman. Mana men necha yil kutgan farzandim dunyoga keldi. Sen farzandimning onasisan. Seni menga uchratgani uchun Allohga shukr keltiraman. Bilasiz, menga nisbatan minnatdorchilik ko'payaverdi. Rahmatlar ham kundan kunga ko'payadi. Chunki men o'zimni topgan edim. O'zimni anglagan edim. Kim ekanligimni anglagan edim. Mana shu praktikum darsingizda munosabatlar balansini o'qiganimdan keyin o'zimni topdim. Ayniqsa sog'lomsizlik, necha yil qiynalib kelayotgan qabziyat kasalligim Allohga shukr shifolanib ketdi. Mana shu sizni sog'lomsizlik nimangizda. O'sha ildizga raskopka qilganingizda ham men yig'laganman. U mening bolaligimda aybdorlik va o'zimga bo'lgan samosenkam pastligiga borib tushdi oxirgi ildiz. Ana o'shandan keyin bu kasalligim ham sog'lomsizligim ham shifolanib ketdi. Allohga shukr. Va mana shu yashab turgan uyimiz ham juda ham boshqa kishining nimasida bo'lganligi uchun buni ham sotib olib, meni nomimga o'tkazib qo'ydilar. Shunaqa xursand bo'ldim. Yo'q, nima, o'zim hayron bo'ldim. Nimaga bo'lyapti, tushunmadim. Praktikumda o'qishdan avval menda shunaqa nima bo'ldiki, to'xta Umida, avval shu kursda kichkinasida o'qi, shu ustozni mana shu senga kanal ochib beradi prof kursga o'qishingga dedi-da. Meni ongimda shunaqa savol keldi. Ya'ni nima keldi? Haqiqatdan bunga ochilgandan keyin o'zimga ruxsat berish kattaraverdi, ya'ni kuchayaverdi. Mentorlik prof kursingizga o'qishga kirdim. O'sha mentorlik prof kursingizga o'qishga kirgandan keyin mana mentorlik prof kursimizda narxi $750, ya'ni siz o'zingiz praktikumdan keyin mana shunday imkoniyatlarni qo'lga kiritib, hatto mentorlikda o'qidingiz, to'g'rimi? Ha, o'qidim. Allohga shukr. Mentorlikdan ham undan keyin ham juda ham rivojlandim. Mana qancha insonlar bilan ishlayapmiz. Mana bundan keyin yana o'zimga turmush o'rtog'imga yetmaganiga dadasi iltimos ilm olishga ana qilyapman-ku desin. Bilasizmi, boshida turmush o'rtog'im tushunmasdilar. Pul so'rasam noto'g'ri o'ylardilar. Hozir pul so'rasam ilm olish yaxshi dedilar. Bu meni ichimni ko'rsatyapti. Ilm olishdagi sarflangan sarmoya bu eng yaxshi sarmoya deb mana shu NLPga ham kirishimga yordamlarini ayamayaptilar. Ham o'zimda topganimda yetmasalar turmush o'rtog'im berib turibdilar. Mana o'zingiz aytib o'tmoqchiman. Umida, kechirasiz azizam, sizni bo'ldim.
Praktikumda Umida o'sha vaqti 50 dollar to'lab o'qigan edi. E'tibor qaratinglar, juda muhim momenti va o'sha vaqti 50 dollar puli ham bor emas edi. Umida harakat qilib shu 50 dollarni to'lab, o'z ustidan shu qadar kuchli ishlab, raskopkalar, darslarni aytilgandek bajarib, katta pullarga ochildi. Uyli bo'ldi, ikkita uyli bo'ldi, bitta emas. E'tibor qaratinglar, ikkita uyli bo'ldi. Va undan tashqari mentorlik kursiga 750 dollarlik kursga to'lov qildi va hozir NLP kursida o'qiyapti. NLP kursi 1,5 ming dollar turadigan kurs. E'tibor qaratinglar, qay darajada katta rivojlanish bo'ldi o'zining ong osti dasturlarini o'zgartirganidan so'ng. Bloklarini yechganidan so'ng bu juda ham muhim chunki bizni ong osti buzg'unchi e'tiqodlarimiz bizni turmada ushlagandek, qafasda ushlagandek ushlab turadi. Rivojlanishimizga yo'l qo'ymaydi. Bizni yo'limizga to'siq bo'ladi. Harakat qilishdan qoldiradi, ichki qo'rquvlarni uyg'otadi va ichki qo'rquvlar turli xil sog'lomsizliklarga olib keladi. Mana Umida juda ham chiroyli ish qildi o'zini ustidan, ya'ni g'alaba qozona oldi. Eng katta g'oliblik insonning o'z ustidan qozongan g'alabasi. Umida azizam, davom eting. Siz gapiryapsiz, men mazza qilyapman haqiqatdan ham. Ustoz, bitta narsani bilamanki, sizni doim bitta gapingiz menga xuddi birov bir inson to'pni uradi-yu boshimga tepganday o'sha narsanda uyg'onamanda har doim. O'tirsam tur degan ovoz keladi. Sizni ovozingiz har doim yuragimda uradi. Tur, yotma, divanga o'tirma gapingiz. Har doim mana shu sochimdan tortib o'zimni olib chiqdimmi? Siz ham olib chiqasiz degan gapingiz menga har doim dalda berib keladi. Nimadir menga keladimi? Bu hayot shunaqa, bitta narsani bajarib bo'ldi. Endi bu yog'iga zo'r ochilib ketaman degan inson xato qiladi. Davom etish kerak. Undan da kattasiga nima deydi, ochilish uchun davom etish kerak. Men har doim sizning gapingizni o'zimga qonun qilib olganmanda. Bu narsa doim menga Allohga shukr yordam berib kelgan. Sizni o'sha vaqtda 2019-yil oktyabr oyida menga turtki bo'lgan, mana shu darajaga yetishimga sababchi bo'lgan Allohning izi bilan siz bo'lgansiz. To'g'risi, sizni kanalingizga kirib, mana shu darajagacha o'zgarib, bugun meni qancha insonlar mana shu ish jarayonida beva kunlarda yurgan vaqtlarimda qancha insonlar gapirmadi. Hozir o'sha insonlar hammasi murojaat qilishadi. Sen qana qilib shu darajaga yetishding? Kechagina ijarada turib, insonlarni kechalari bilan o'qullarini qilib yurardi. Bilasizmi? Har bu pul topishim kerak. 5000 so'm bo'lsa ham uyimga, ikkita farzandim uchun, hatto farzandlarimdan ham munosabatlarim yaxshi emas edi. Hozir hamma munosabatlar yaxshi. Allohga behad shukr aytaman. Turmush o'rtog'im ham har bir soniyamni qadrlaydilar. Har bir so'zimni qadrlaydilar. To'g'risi, men bu baxt bu. Turmush o'rtog'dan shirin so'z eshitish, farzandlardan yaxshi so'z eshitish, har bitta narsa atrof muhitdan yaxshi rag'batlar eshitish bu ayol kishi uchun eng katta baxt. Mana shu baxtni men bugun topganman. Allohga behad shukr. Sizga behad shukrlar aytaman, sizga behad minnatdor bildiraman. Mana shu hayotda sizni borligingiz uchun Allohga tunu kun shukrlar aytaman. Ilmingiz bundan-da ziyoda bo'lsin. Men hech qachon sizni etagingizni qo'yib yubormayman, chunki siz bizni doimo maslakdoshimiz, siz bizni doimo ustozimiz, umuman sizni bizni yo'limizni yorituvchi bir chirog'imizsiz Alloh nazri bilan. Har doim sizni sevib qolamiz ustoz. Sizdan minnatdorman. Mana shu darajagacha men yetishdimmi, demak shu yerdagi o'quvchilar ham yetishadi. Praktikum haqiqatdan meni ochdi. Chunki bitta isbot, men bilan avvalgi boshqa kursda o'qigan kursdoshlarim hozirgacha aytadiki, Umida opa, ichimizda bitta siz portlab chiqib ketdingiz. Sababi siz Taliya g'alabani praktikumida birinchi bo'lib o'qishga kirgan sizsiz. Nega biz qila olmadik? Siz zo'r bo'lib ketdingiz. Demak, sizni o'sha o'zgartirdi, haqiqatdan o'zgartirdi. Meni har taraflama tavsiya qilardim o'qishlaringizni.
mana shu yerdagi barcha qiz ayollarga mana shu kursda o'qishlaringizni haqiqatdan sizni ongingizni ostini top tozalab boshqatdan dunyoyingizni ochib beradi inshaalloh. Umida azizam katta rahmat sizga. Katta rahmat haqiqatdan ham men nima deyman? Men sizga bor yo'g'i yo'lni ko'rsatdim Umida. Siz u yo'lni o'zingiz bosib o'tdingiz. Shuning uchun bu g'alaba nafaqat meniki, bu g'alaba sizniki ham. Va shu bilan birga turmush o'rtog'ingizniki ham. Tushunyapsizmi? Eng katta g'alaba insonni rivojlanishi va ulg'ayishi uchun tikkan sarmoyasi. Va siz buni qiyin bo'lsa ham o'sha ijarada ustoz sizda qotib qoldi shekilli. Ha, men ustozga qotib qoldim. Mening internetim yaxshi, menimcha. Ustozga qotdi. Ha, ularki internetlar tushib ketibdi-da. Hozir kiradilar. Endi ovoz bormi? Ha, endi yaxshi. Aha, uzr, internet texnik nosozlik. Umida azizam, avvalambor katta rahmat mana shunday natijalaringizni bo'lishganingiz bilan. Bilasizlarmi, bugungi kunda Umida o'zi ham psixolog bo'lib faoliyat yurityapti. Men doim aytaman, ustozlarni ichida eng buyuk ustoz o'z ustidan g'alaba qozon olgan ustoz. O'zining dasturlari, o'zining buzg'unchi e'tiqodlari, o'zining munosabatlari, o'zining pulsizligi, o'zining dangasaligi, o'zining harakatsizligi, o'zining botqog'idan chiqa olgan ustoz eng buyuk ustoz. Bugungi kunda Umida ham faoliyat yuritadi, insonlarga yordam beradi. Albatta, sizlarim Umidaga murojaat qilishlaringiz mumkin. Mening o'quvchilarimdan biri, mana ko'rib turganingizdek, g'olib o'quvchilarimdan biri. Umida azizam, katta rahmat sizga. Doim rivojlanishda bo'ling, to'xtamang va doim insoniyatga, o'zbegimizga yordam berishdan charchamang. Rahmat ustoz. Rahmat ustozjonim, minnatdorman sizdan. Tashakkur. Behad tashakkur sizga. Salomat bo'ling. Azizlarim, hozir sizlarda yana sizlarda ham praktikumda ishtirok etib, o'zingizni ong osti dasturingizni o'zgartirishga imkoniyat bor. Bu imkoniyatni qo'ldan boy bermanglar. Bu hozir $55. Yaqinda $70 bo'ladi. Bilasizlarmi, $70 bo'lganda ham yozilasizlar. Chunki o'quvchilarimizning natijasini sizlar har kuni tinglaysizlar. $70 bo'lganda ham yozilaman deysizlar. Chunki haqiqatdan ham praktikum mo'jiza yaratadigan treninglarimizdan biri va bu trening eng arzon narxda, juda arzon narxda. Men zapisni $55 sotganman. Zapisni. Aslar esa jonli men bilan birga, meni auramda, meni poliyamda 2 oy bo'lasizlar. Va bu 2 oy 60 kun sizni hattoki ajdodlaringizdan kelgan bloglaringizgacha yechadi. Hayotingizni o'zgarishiga yordam beradi. Barchangizni praktikumda kutib qolaman. Praktikum xudo xolasa 17 martda boshlanadi. E'tibor qaratinglar, 8 martdan narxi $70 bo'ladi. Shuning uchun hozirdan yozilib olinglar. Katta rahmat. Barchangizni sevaman va praktikum uchida kutib qolaman. Salomat bo'linglar.